Univis Group kompaniyasi talabalar uchun Northumbria universitetiga 6000 funt grant olish imkoniyatini mamnuniyat bilan e'lon qiladi. Hozirgi kunda universitetda o'qish narxi 20 700 funtni tashkil etadi. Bizning chegirmamiz bilan siz faqatgina 14 400 funt sterling to'laysiz. Nima uchun Northumbria universitetini tanlash kerak? Universitet Buyuk Britaniyaning eng dinamik va madaniy shaharlaridan biri bo'lgan Nyukastlda joylashgan bo'lib, mamlakatning muhim ta'lim va biznes markazi hisoblanadi. Reytingga keladigan bo'lsak, Northumbria universiteti Buyuk Britaniyada ta'lim sifati bo'yicha 22-o'rinni egallaydi va zamonaviy dasturlar hamda talabalar uchun ajoyib sharoitlarni taklif etadi. Karyera istiqbollariga kelsak, o'qishni tamomlagandan so'ng talabalar bir yil davomida ish joyida o'rganish imkoniyatiga ega bo'lishadi va keyinroq Buyuk Britaniyada karyerani davom ettirish uchun 2 yillik ish vizasini olishlari mumkin. Northumbria universiteti bilan kelajak imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Bugunoq konsultatsiyaga yoziling, barcha ma'lumotni bilib oling va hujjatlaringizni topshiring. Sizni muvaffaqiyatli martabangiz to'g'ri tanlovdan boshlanadi va bu tanlovni Univis Group bilan birgalikda boshlang.